Assalomu alaykum. Sizlar bilan bugundan boshlab Python darslarini boshlaymiz va men Salohiddin Yoqubov. Avvalambor Python. Python bu qanday dasturlash tili? Uni IT olamida tutgan o'rni. Shular haqida gaplashamiz. Python 1991-yil 20-fevral kunida dunyo yuzini ko'rgan dasturlash tili. Demak, buni yaratuvchisi Guido van Rossum va Python Software Foundation tomonidan, demak, yangi variantlar ishlab chiqiladi. Fayl qisqartmasi esa mana Python C, Python D va hokazo. Demak, Python multiparadigmali dasturlash tili, ya'ni u ham interpretatsiya bo'ladi, protsedurni, strukturali, obyektga yo'naltirilgan, metaparadigmali va funksional. Ya'ni demak, ko'pgina dasturlash tillari misol uchun bir paradigmali yoki ikki paradigmali bo'lsa, Python demak multiparadigmali, ya'ni deyarli barcha dasturlash tillari o'ziga aks etgan qandaydir bir xususiyatni umumlashtirgan holda barchasini o'zida aks ettirgan. Operatsion tizimga keladigan bo'lsak, istalgan operatsion tizimda ishlaydi, ya'ni Windows operatsion tizimida yozgan kodingiz Linux operatsion tizimida muammosiz ishlayveradi. Faqat o'sha Pythonni qo'llovchi interpretator bo'lsa bo'lgani. Asosan Python, C va C++ dasturlash tillari yordamida yozilgan, ya'ni C oilasiga mansub dasturlash tili. Endi Pythonni IT olamida tutgan o'rni. Mana misol uchun deylik, kelinki mana top programming languagesga kirsak, bu yerda demak birinchi o'rinda Python turibdi mana 100 ochko bilan. Mana JavaScript barcha dasturlash tillari bor bu yerda. Eng birinchi o'rinda Python turibdi. Yoki bo'lmasam mana. Tak, ikkalasi bitta ekan mana. Mana Tiobi indeksni ko'radigan bo'lsak, mana 2-o'rinda va bu ko'tarilishda davom etyapti. Oldin Java 1-o'rinda, C 2-o'rinda, Python taxminan 5-o'rinda turardi. Va mana shunchaki Google ga kirib top 10 dasturlash tillari deb yozsangiz, Python 1-o'ringa chiqadi. Endi Python rasmiy sayti mana yozib qo'yibdi. python.org. Demak, python.org ga tashrif beramiz. Quyidagicha interfeys ko'rib turganingizdek va Pythonning hozirgi varianti versiyasi 3.9.7. Va biz buni yuklab olishimiz mumkin. Mana, ketdi yuklab olishga. Va qo'llanmalari bor mana. Python docs. Bu yerga demak tashrif berib turib, barchasini tutorial holatda yoki reference holatda to'liqda ko'rishingiz mumkin mana. Demak, bu yerdagi barcha kodlarni ishlatib ko'rish orqali va mana bu yerni o'qish orqali, demak, tushunib olishingiz mumkin. Demak, Pythonda biz veb-saytdan tortib, mobil ilovagacha, kompyuter dasturidan tortib, yuqori darajadagi sun'iy intellektgacha yaratishimiz mumkin. Python demak, sun'iy intellekt, data science uchun, ya'ni katta o'lchamdagi ma'lumotlar bilan ishlash uchun ayni kerakli. Demak, bizning hayotimizdagi bir eng ko'p uchraydigan holatlardan bittasi, deylik, chorrahalarda yoki umuman olganda radarlar, kameralar nomerlarni ko'rib, nomerlarni qaysi mashina ekanligini, qanaqa nomerda ekanligini aniqlashtirib, uni ma'lumotlarni bazaga jo'natadi-yu, shuni hisobidan jarimalar yoziladi. Mana shu ham o'sha Pythonda data science orqali qilingan. Va endi demak, Pythonni ko'p ham gapni cho'zib o'tirmayman. Va Pythonni o'rnatishdan boshlaymiz ishni. Demak, mana yuklab oldik. Yana bir bor eslatib o'taman. python.org manziliga kirib, downloadga o'tib, Python 3.9.7. Agar siz 3.9.8 bo'lishi mumkin, 3.9 nechi bo'lishi mumkin, bilmadim. O'shani yuklab olasiz va ustiga bitta bosasiz. Mana demak install now deb turib, debdi. Lekin bu as users demak qanaqadir bir juda
ichkari papkaga kirib ketyapti. Biz buni quyidagicha qilamiz. Add to path qilamiz. Customize installation qilamiz. Hozir nimagaligini tushunmaysiz mana. Demak, ushbu qismda biz demak o'rtadagi putni olib tashlaymiz. Ya'ni biz nima qilamiz? Biz quyida qismda mana lokalni disk C'ga o'rnatamiz. Demak, install. Yes. Mana. Demak, setup was successful. Endi bizga allaqachon terminalga chiqqan bo'lish kerak, demak, Python deb yozsak, mana 397 o'rnatildi. Endi keyingi etapda biz Python kodlarini ishlatishimiz uchun qandaydir bir bizga ID kerak. Ushbu qismda onlayn usulda ham yozish mumkin, lekin biz bu usuldan foydalanmaymiz. Biz qandaydir bir ID olamiz. Deylik, Visual Studio Code. Demak, Visual Studio Code. Visual Studio deb yozmang, chunki Studio bilan Studio Code umuman bir-biridan farqlanadigan ikki xil dastur. Demak, mana Python bo'limiga o'tsak, bu yerda demak, Pythonga moslab nastroyka qilishni ko'rsatib qo'yibdi sozlashni. Demak, Pythonni o'rnatishimiz kerak. Mana ozgina o'sha debugni qanday chiqarish mumkin, boshqa-boshqa funksiyalardan qanday foydalanish mumkin, bular haqida ham tushuncha berib qo'yibdi. Testlar, masalan, testing qilmoqchi bo'lsangiz, testni qanday qilish mumkin. Mana, demak, olib bo'libdi Visual Studio Code. O'rnatamiz. Accept. Next, next, Mayli. Mana demak o'rnatib bo'ldi. Va finish tugmasini bosib ishga tushiramiz. Va file demak, bitta yangi fayl yaratamiz, papka. Deylik, D diskka ochamiz. Python tutorial va shuni add qilamiz. Yes. Mana, demak, bitta fayl yaratamiz, demak, bir first.python va mana. Demak, Python da o'rnating deyapti. O'rnatamiz. Ko'rib turganingizdek, aqlli ID Visual Studio Code. To'g'risi oldin PCharm bilan ishlardim. Visual Studio Code bilan uncha ishlamaganman. Endi PCharm pullik bo'lgani uchun sizga bunga ko'rsatyapman. Agar sotib olishga imkoniyatingiz bo'lsa, PCharm sotib olishni maslahat beraman. O'rnatib bo'lindi, install python. Ay yo'q, install bo'ldi. Tak, mana. Python
Mana, demak, ishga tushdi. Ana endi birinchi kodimizni yozib ko'ramiz va tekshiramiz. Agar ishlagan bo'lsa, demak, bizda hammasi ajoyib. Shuning bilan ushbu darsni tugatamiz. Print. Hello world. Ishlatamiz. Mana. Hello world. Va yana bir print 5+6. Ya'ni Python bilasiz, matematik funksiyalarni ham bajaradi, chunki bu dasturlash tili. Mana 11. Demak, bizda Python ishga tushdi. Biz to'laqonli Pythonga kod yozib, uni ishga tushirishga tayyormiz. Keyingi darslardan boshlab Pythonni o'zini o'rganishni boshlaymiz. Keling, yaxshisi sizga yana bitta narsani ko'rsataman, pcharm. Pcharm. Keling, shuni ham o'rnatamiz. Balkim endi yozadigan dasturingiz qancha yoqimli bo'lsa, shuncha sizga ana qiladi. Mana professional oldim, chunki menda kulish bor. Siz community olishingiz mumkin. Endi community ham bo'ladi-yu, lekin professionalchalik emas. O'z nomi bilan professional deb qo'yibdi. Endi men, misol uchun, professionallarga o'rgan programman, shuning uchun professional olyapman. Sizga farq yo'q. Ikkalasini ham ana qilishingiz mumkin, olishingiz mumkin mana. Demak, bесплатно deb qo'yibdi. Probni variant. Demak, bu yuklab olguncha men sizga o'sha top 10 Pythonda qilingan, demak, o'sha loyihalarni ko'rsataman. Albatta YouTube, Google bular ham kiradi va ketdik. Ushbu ro'yxatda yo'q ekan ular. Netflix, Uber, Pinterest, Instagram, Quora, Spotify, Dropbox, Bitbucket, Reddit, Instacart. Va xuddi shu so'roq savol bilan boshqa bir saytni ko'radigan bo'lsak, mana demak, YouTube, Google, Instagram, Reddit, Spotify, Dropbox, Quora. Xuddi shu anaqa bilan. Mana. BitTorrent ham Python qilgan ekan. Mana, ko'rib turganingizdek. Mana shuncha narsa, demak, Pythonda qilingan. Juda ham kuchli dasturlash tili. Agar siz ikkilanayotgan bo'lsangiz, hech ikkilanmay o'rganishni boshlashingiz mumkin. Undan tashqari juda ham oson. Endi o'rganishga juda ham oson. Keyinchalik to'g'ri qiyinlashib ketadi. Yana bitta narsa eslatib o'tmoqchiman. Agarda siz keyinchalik tashab qo'ymoqchi bo'lsangiz, yaxshisi kirib o'tirmang, chunki dasturlashni o'rganish birozgina qiyin tomonlari ham bor. Lekin o'rgansangiz oxirida zavqi juda ham boshqacha. Shu sababli ushbu videoni agar ko'rib turgan bo'lsangiz va o'sha Pythonni tanlashga ikkilanib turgan bo'lsangiz, men hech ikkilanmasdan Pythonni tanlash maslahat berardim, chunki o'zim oldin PHPda ishlaganman. PHPdan keyin Pythonga o'tganman. Mana misol uchun PHP darslari deb ko'rsangiz, demak, mana oldingi darslar ham kelib chiqadi. Agar PHP o'rganmoqchi bo'lsangiz, shu darslarni ko'rishingiz mumkin. Demak, mana PCharm. PCharmni ham keling o'rnatib olamiz, yaxshisi. PCharm juda kuchli IDE.
Piton olamida qirol desak adashmagan bo'lamiz. O'rnatish oddiy. Hozir men sizlarga o'sha ajoyib bir piton pitonda mazza qilib kod yozadigan qilib nastroyka qilishni ko'rsataman, sozlashni. Demak, keyroq bu bunga qo'ysangiz, hozirroq restart beradi kompyuterni, bunga qo'ysangiz keyroq. Va ishga tushamiz. Picharim. Demak, tasdiqlaymiz, don't send. Evaluatsiya olamiz, mana 30 kunga beradi. Continue. Mana demak open the Python tutorial va mana demak mana bu yerdan demak interpretator settings add interpretator qilamiz va okay deb bosamiz mana interpretator yaratyapti. Hozir bu yerda bizda zapis ishga tushadi mana. Mana, demak, umumiy o'sha CDK o'rnatyapti. И так debug run run qildik mana. Mana, demak bu yerga ham ishga tushdi. Endi istalgan kodimiz deb, demak print qilib, masalan type to'y qilib turib, shunga bossak mana boolean klassi. Endi buni ozgina sozlaymiz, kelinki settings demak, plugins ko'tamiz va material. Material icon i material tema. Okay, mana restart yuribdi, restart beramiz. Endi demak o'rnatdik pluginni. Endi editor demak font font demak endi un alt qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek mana 16 bo'ldi va bizga endi quyidagicha mana atom atom dark okay mana va boshqatdan demak fontni ana qilamiz mana demak bu yerga 12 bo'lsa 15 yoki 16 qilib qo'yamiz mana ana endi mazza qilib yozishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, yana ham chiroyli bo'ldi. Mana masalan class meta mana ko'rib turganingizdek. Mana. Shu bilan ushbu darsimizni o'z nihoyasiga yetkiramiz. Keyingi darsdan Pythonda boshlaymiz.